Viloyatlik klientlarimga rahmatlarimni aytaman, chunki ketma-ket viloyat bosib telefon qilib, bosib olishyapti va foydani ham eng ko'p viloyat rosa zo'r ko'ryapti. Bo'lmasa viloyatlarda ham tabiiy olma sirkalar bor-ku, lekin bizaniki shifo uchun tayyorlangani uchun shunaqa отзыв larni ham zo'r zo'rlarni berishyapti. Alhamdulillah, shahar ichi ham kam olayotgani yo'q, доставка miz ham ulgurayotgani yo'q, alhamdulillah deyman. Lekin baribir viloyatliklar отзыв berish bo'yicha eng aktivi bo'lyaptida. Shunaqa xursand bo'lyapman o'zim, shunchalik manga boshqa viloyatdan turib shuncha ishonishayotgani uchun man shunaqa xursand bo'lib ketyapmanda. Insonlarga shunchalik mani mahsulotim kerak bo'layotgan ekan, shuncha kunlab kutishyapti, shuncha yetib borishi bilan резкий rahmatlarni aytib, duolar qilishyapti. Va sizlarga man o'zimni minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Sizlarni juda yam yaxshi ko'raman, o'zinglarni.